Enang bug'doy somonni olib qoldi. Bug'doy somon bilan gaplashib berdik-ku bog'a. Yetib toshadi. Ya bu vitamin bo'lib ketdi endi, tabiiy yem. Aytman. Yine Buni yegan sig'ir sutni beraveradi jakardatib. Sapalab beraverasiz yine. Yog' ham ko'payadi, sutni rangi ham qo'shiroq bo'ladi. Aniq, aniq. O'zbekistonda eng zo'r drabilkini sifati zo'ri bir bizlara yetib keldi. Option tok ham saylamaydi, o't ham saylamaydi, donni ham, kapakni ham, любой narsani, makkani ham hamma o'zini unni chiqarib tashlaydi. Yana qiziqarlirini aytaymi? Bir vaqtni o'zida ham o't qirqsangiz bo'ladi, ham izg'ar, ham ko'ri, ham makkani, bug'doyni kapak etadi. Uyingizda molingiz, qo'yingiz bormi? Shu drabilkimiz bizlarga yetib keldi. Bir fura, sifati zo'r, yana bir yaxshi yeri tayyor mahsulot. Uyingizga borgandan keyin qurab, meydasida zapchastlarni bosib, kallangizni ham og'ritib o'tirmaysiz. Shunday boradi, shunday ishlatasiz, tayyor ketdi tamom. Molingiz tenda 1 gram nishkoti chiqmaydi. O'zbekiston bo'ylab dostavka бесплатный, podarkalarni beramiz. Kimga qiziqarli bo'lsa, ekranda nomerlarga chiqaverasizlar. Bahosini aytadigan bo'lsak, 3 million 200, 3 million, million, trillion degan gap kerakmi hech qanday. Bahosi 2 million 400 ming so'm. Xohlasangiz bolgarka, drel, shurpoy, blender, kazan nabor. Yo bo'lmasa 200 kiloluk tarazi, любой birisini tanlaysiz, бесплатный qo'shib beramiz, yana dostavka ham etib beramiz. Motorni ko'radigan bo'lsangiz, keling bu yana. Shunday upakovkada keladi, tayyor mahsulot. Motorga qarang. 5,5 kilovat, 3000 оборот, 15,5 amper, 2026 02. Top toza свежий narsa. Sizlar uchun chiqdi. Yana bir furamiz keldi, yana bir furamiz yo'lda. O'sha tushirib turibmiz. Xudo xolasa O'zbekistondan o'sha любой viloyatidan o'shadan chiqib ketaveradi. Mabodo kelib ketaman deydigan bo'lsanglar, ferma do'konida kutamiz. Bizning manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman. Ferma do'kon deb yozsanglar, kartaga kirgizganmiz. Ferma To'rtko'l deb yozsanglar chiqadi. Kelib olib ketsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz uyingizda bo'ladigan bo'lsa, uyingizga dostavka etib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dostavka бесплатный, mutlaqo tekin yo'lga qo'yilgan. Toshkent tarafda bo'ladigan bo'lsa, faqat trassa, Buxoro trassa, Navoiy trassa, Samarqand trassa, Jizzax trassa, Sirdaryo trassa, Abu Saxiy oxirgi manzil bor to'xtaydi. Bu yon tarafimizni tinglab turing. Surxondaryo tarafchilar. Tak, Buxoroda trassada beradi, Muborakda trassada beradi, Qarshi Yerqo'rg'on bozorda beradi, Sherobod trassa, Termiz trassa, Deno, bu yon taraf Sho'rchi taraflar kelib Termizni markazini olib ketaverasizlar. Bahosi 2 million 400 ming so'm o'zgarmaydi. Inshaalloh oxirina deyin tutib turamiz. Yana 2 furamiz yo'lda keladi. Hozir birisini tushirib turibmiz. Hammasi izma-izin ketaveradi. Sizlar uchun Universal drabilka. Universal drabilki заводской. Man ham o't qirqin, ham makkani kapaga eting, ham bug'doyni kapaga itaman deydigan bo'lsangiz, ina bu narsa заводской deb aytiladi. Bu universal drabilki bu. Ava. Bu ichida o'zida bir setkisi turibdi inang. 4 setkisi turibdi. Ava. Ina bu bir setki, Qo'yib olib setkasi, ina bu ikkisi yormoniki, kapakniki. kapakniki. 4 setki bilan beriladi. Ava. Bu yerdan makkani pachatkisini solsa, polni kapak ham etib beradi. Buni olib tashlab turib, yana bu yeridan g'o'sh olami, любой narsa bo'ladi, saladan bo'lsa, polni mollarga chiqarib ham beradi. Yana qanotli varianti bu. Vakuumli deb Ya aytiladi. ichine uradi oxirisi. Havo yuqoriga qarab chiqarib, yuzingga qarab so'yib bermaydi. Sifati zo'r, bahosi arzon, заводской narsa. Motori 5,5 kilovat, 3000 оборотli motor turibdi bunda. Bu narsani ishlatib bo'lgandan keyin podarkisini ham aytaman, dostavkisi O'zbekiston bo'ylab dostavki, bahosini ham aytaman. Bo'ldi, bir ishlatib Bir chetdan boshlaymiz. No, shali samondan boshlaymiz, xudo Sholi xohlasa. samondan boshlang. Qani, boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Bo'ldi. Oz-oz yuborish kerak ekanda bunga. Havo. Normal yuboradi. Buni ishi boshqa narsada, bunga qarang. Endi bunida, bunida qarang. Yana. Bu qoptolnam deydi. Minnichkina ham chiqarib beradi, yana ahvoli. Shali samonni chiqardik. Endi nima bu? Bug'doy samon. To'qadik. Enang bug'doy somonni ahvoli. Bug'doy somon bilan gaplashib berdik-ku bog'a. Yetib tashadi. Endi bundan ham setkisini mayda qo'ysa, bu yana samosvoga bo'ladigan bo'ladi-da u. Ya qo'y setkada chiqarsa. Ava, qo'y Lekin setkida molni diqqatda. Yo'q, bo'lmaydi. Ishi нормальный. Ishini yemagan molni yo'qotaversinlar uni. Buni yeb ozgina go'sht qatarib bersa, Ha, shunda bo'ladi. Qo'shni chiqarib ko'rsatamiz. To'qadi. Hadi qurg'ovush. Bo'ldi. Yalmam yutib berdik u. Endi uni chiqarib ko'rsatamiz. Setkasini almashtiriladi, ay. Setkisi yan başdan almashadi. Yan başdan almashadi. Endi Osat endi donarnikini qo'yamiz. Don setkasini. Ava. To'qadik. Bo'ldi. Al. Og'zina xolta kiyilinsa, uni chiqib ketmaydi. Ava. Xolta kiyish kerak. Bunu üstüne vurdu bütün bunları. Yana. Moli bor, qo'y bor odamlar zo'rdan bu narsa. Ne Bir turabilki, shuncha vazifani bajaradi. Endi nov Universal. Mekke. Makka. Buni do'kaman buni ustini. Döküp bereyim. Bir mallarımız biracası. Shuni ayting. Qani. Stakan ochib qo'yadilar. Mana motori katta. Osdan chiqib o'tirmaydi, yutib beraveradi. Motor boya o'ydan. Ha. O'chir. Ene. Ya bu vitamin bo'lib ketdi endi tabiiy yem. Aytman. Yine. Buni yegan sig'ir sutni beraveradi jaqirdatib. Sapalab beraverasiz yine. Yog' ham ko'payadi, sutni rangi ham qo'shiroq bo'ladi. Aniq, aniq. Universal sapalab talab etgan. Endi beraverasiz. buni Yana. ha pulni ayting buni. Ko'p kuttirdik. Bahasi 3 million 200 ming so'm. Avo. Demayman. Baring 2 million 800 ham demayman buni. Tegiz 2,5 ham demayman. 2 400. 2 million 400. 2 million 400. Hava. O'zbekiston bo'lib dastlabki kime gördük hem Mekkeni hem Kepek'ten hem Törtmuş Drabilki deseniz ben tushunib olaman 2 million 400 dan beraman. Hammasına berib turibman, buni ham beraman podarkini. 200 kilo terazi. İçinde mut. Halasa blender. Halasa kazan nabor. Halasa bolgarki. Bolgarkini ham ko'rsatib o'ting. Skorosli bolgarki. Oddiy tuxta narsa bermayman. Drabilkini yaxshisidan berib, podarkisini arzon narsa bermayman men. Yine. Yine. Skorosli inek. Inek. İçində nasatkilar ham chiqadi inek. Uzun kulishlari. Kulishlari, kitobi hamma o'zi chiqadi. Xo'p, ketdi. Balar kesam bor. 3 dana qozon chiqadi içində. Halasa blender chiqadi. Drellarni ko'ring. Shu dreldan beraman ina. Yaxshi drel. Halasa Shurpoy. shurpoy beraman. Shulardan birisini tanlayveradilar. Ava, tanlayveradilar. Salinglar korobkasini. Tenglashtiringlar. Kim 100 ming so'm O'zbekiston bo'ylab доставка бесплатный, bir dona подарка sini tanlaydi, дробовик ini oladi, mulkni boqib qoladi.